Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli yurtdoshlar. Bugun sizlarga videoroligimizda Matiz, Tico, Spark, Lacetti, Cobalt, Nexia va Jiguli Volga Forza mashinalaridan ko'rsatamiz. Iloji boricha ko'rib o'tasizlar, videolarimizni o'tkazmasdan degan umiddaman va musofirda yurgan obunachilarimizga yengillik bo'lsin va ish qidirib turgan va registratsiyaga muammo qilib turganlar uchun guruh ochib qo'ydik. Bu ochiq guruh ko'pchilik bizga o'xshadi. Aziz bey, menda ish joyida, palon joyida ishlayman. Menda ish bor, shunga obunachilaringizdan ishi yo'qlar bo'lsa taklif qilib bering. Va registratsiya, o'zimda kvartiram bor, registratsiya qo'yib beraman. Savob yo'lida besplatni degan opa singil aka-ukalarimiz bor. Shuning uchun guruh ochib qo'ydim. YouTube'da har doim ularda video qo'yib anaq kanalda ichida gapirib o'tish har doim ham bo'lmayapti va hamma ham ko'rmaydi. Shuning uchun kanalda silkas va pisana qo'yib qo'yaman. Telegramda guruh bor, shu guruhga o'tib ozoblinglar va bir-birlaringizdan muloqot qilinglar degan umiddaman. Chunki bir-birlaringa yordam bersalaring shu yerda hammaga yaxshi bo'ladi. Ish yo'qlar ishli bo'ladi, registratsiya yo'qlar registratsiya va har tomonlama bir-birlaringni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videoligimizni boshladik. Hammaga sog'lik, bitta like, videorolik boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, shuning bilan unda videoligimizni boshladik. Birinchi bo'lib Tico'lardan ko'rsatishda davom etamiz. Keyin Matizlar qissasi har doimga hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mashina yangi holatda motor qilingan deb o'tilyapti. Ko'rib turgan mana bu qizil rangdagi Tico'lar. Yili 1997, Farg'ona shahrining mashinasi, 245 000 km yurgan, benzinda, mashinaga rasxot yo'q, mazza qilib minadigan holatda deb o'tilyapti. Aytib o'tilgandek, motorlarni qilib qo'yibdi, balonlari o'rtacha holatda ekan. Mashina narxi 1550 dollar ekan. To'liq ma'lumot bilib olish uchun sotib olish istagida bo'lganlar 90lik kodi bilan 532 45 21 nomerlariga bog'lanishingiz mumkin. Davom etamiz. Tico so'raganlar albatta sizlarga yoqib, Tico sotib olish istagidalar ko'rib sotib olishlaring bo'ladigan narxlarda ko'rsatyapmiz. Xo'p, mashina yili 1997, Farg'ona viloyati Bog'dod tumanini mashinasi, 358 000 km yurgan, benzinda, rangi yashil rangda ko'rib turganlaringizdek. Xo'p, boshqa ma'lumotlari yo'q. Bizga kelgan barcha ma'lumotlar shu, mashinaning narxi 1500 dollar ekan. Ko'rib turibmanki, rasmlarda balonlari ham o'rtacha yaxshi holatda. Qolgan ma'lumotlarni 99lik 082 54 35 nomerlariga bog'langan holatda batafsil bilib olasizlar har doimgidek. Hurmatli obunachilar, Tico'larimiz oz bo'lganiga maqtaymiz. Xudo xolasa keyingi safar iloji boricha hamma mashinalardan ko'paytiramiz. Matizlardan ko'rib o'tamiz. 3-4 ga qimmatingiz bor, ko'rib o'tamiz bir boshdan. Yili 2007-yilda ishlab chiqilgan, yurgani 207 000 km yurgan, kraska 30-40%, udar yo'q, ichiga o'tmagan deb o'tilyapti. Xo'p, temir metallar qo'yilgan, 65 tellik deb o'tilyapti. Gazlari bor ekan, Namangan shahrining mashinasi ekan. Narxi 3200 dollar narxi aytilyapti. Kamki degani 90lik kodi bilan 553 87 11 nomerlarga bog'langan holatda bilib olishingiz mumkin ekan. Narx-navosini hammasi iloji boricha so'rab o'tirasizlar, hurmatli obunachilar. 3200 deganimni 3100 yoki bo'ladigandir. Kami bor hammasini baribir kelishilgan holatda. Matiz ko'rib o'tamiz, yana Matizdan kraska tozasidan ko'rib o'tamiz. Matiz ikkinchi pozitsiyasi, 356 000 km yurgan, 65 tellik temir metallari bor, 4 tala balon yangi Cobalt kalpalarda qo'yib qo'yilgan deb o'tilyapti. Qo'qon shahrining mashinasi ekan, chiroyli holatda ekan. Rasxot yo'q ekan, eng asosiysi. Narxi 3350 dollar faqat naqd pulga deb o'tilyapti. Real nol deganlar telefon qilsin deb o'tilgan. Matizni taksiga tayyordan olmoqchi bo'lganlar uchun Matiz H9 gidralkasidan ko'rsatamiz. Holati yaxshi, yumshoq balonlar qo'yilgan, yaxshi holatda deb o'tilyapti. Uyushmaga a'zo deb o'tilyapti. Litsenziyalari bor ekan. 2005-yil, 525 000 km yurgan, gaz, Namangan shahrining mashinasi, narxi realni oladiganlar uchun 2500 dollar ekan. Variant barterga yo'q, faqat naqd pulga sotiladi. Damaz kutyap turganlarga Damazlarni yangilardir ham, eskilardan ham ko'rsatishda davom etamiz. Damaz temir metallari bilan salonda ichida ozgina ishi bor, polni kraska deb o'tilyapti. Puliga yarasha mashina ekan, qisqasi ko'rib o'tgan turganlaringdek 1996-yil yurgani, endi bilasizlar, yil eskiligi yurmagan, hali bir kuridir yoki 600-700 km atrofida 600-700 000 km atrofida yurgan bo'ladi albatta. Gazlari bor ekan, 65 tali temir metan, Farg'ona quvonni mashinasi deb o'tilyapti. Narxiga mos,
2600 dollar narx etilyapti mashinaga. Murojaat uchun 91lik 157 68 69 nomerga bog'lanishingiz mumkin. Biz esa keyingi Damas'larni ko'rsatishda davom etamiz. Xo'p, yurgani 700 ming kilometr yurgan o'rta hisobda deb o'tilyapti. 20-25% kraskasi bor deb o'tilyapti. Yili 1998 Andijon Asakani mashinasi ekan. Dokumentlar o'zimda nomida, xolagan yo'laga dokumentlar hal qilib beramiz deb o'tilyapti. 65 talik temir metani bor, xadovlari qilingan. Zadnimosda 4-skorda ozgina ovoz bor deb o'tilyapti Zadnimosda. Demak, o'sha 80-90dan keyin ozgina ovozi bor ekan. Mashinaning narxi eng asosiysi 3800 dollar. Kam ketigini kamaytirib beramiz deb aytilyapti. Davom etamiz. Ko'pchilik arzonlardan so'raganlar uchun arzonlardan ko'rsatishda yili 1998-yilda ishlab chiqarilgan 332 ming kilometr yurgan. Xo'p, mashina holati zo'r, motorda rasxoti yo'q. Korobkada 5 talik, korobka 5 talik deb aytilyapti. Korobka jimiga mos uchun ovoz yo'q deb aytilyapti. Xo'p, kaltagi yo'q, choklari joyida, tomdan pastda kraska bo'lgan deb o'tilyapti. Shu holatda ekan, tomdan past bo'lni kraska bo'lgan ekan. Narxlarni kelishilgan holatda sotiladi deb o'tilyapti. Gazlari bor, Namangan shahrining mashinasi. Xo'p, narxi 3300 dollar kami bor ekan. Xo'p, murojaat uchun 93lik 266 83 33 nomerlari. Davom etamiz. Hurmatli obunachilar, Damas'ni birlaridan, faqat birlaridan bo'ldi. Shuni yozib ko'rib o'tirasizlar. Yili 2002-yil, Andijon shahrining mashinasi, rangi oq, gazlari bilan, holati yaxshi, kraska bor. Unchamcha deb o'tilyapti. Ichiga o'tmagan deb o'tilyapti. Motor xadovoylari yaxshi, gazlari bor. Andijon shahrining mashinasi, narxi 3000 dollar deb o'tilyapti. Egalaridan kelgan ma'lumotlarda va kamketigini 90lik 545 08 08 nomerlari bo'lgan holatda o'zlaringiz bilan tafsil bilib olsalar ekan doimgidek. Chunki ko'plab mashinalarning ma'lumotlari oz, shuning uchun iloji boricha ikkilardan so'raysizlar degan umiddaman. Nexi 2 kutib turgan obunachilarimizga Nexi 2 Dons 1.6dan ko'rsatamiz. Prostoy rollar gidrolika, rangi oq, kraska toza, benzin gaz qo'yilmagan deb o'tilyapti. Yili 2015 dekabr oyida chiqqan. Xo'p, yurgani 100 ming kilometr yurgan deb o'tilyapti. Yurgan roppurasi 100 ming kilometr ekan, metani yo'q ekan. Mashina ideal holatda, sarfi yo'q, narxi 6500 dollar faqat naqd pulga deb o'tilyapti. Faqat naqd pulga ekan. Barter variant yo'q. Andijon shahrining mashinasi. Murojaat uchun aloqa telefon nomerlari 255 70 58 nomerlari. Xo'p, dehqonlardan shuning uchun iloji boricha ko'rib o'tirasizlar. Narxlarni ham kamaytirib berishadi. Nexia 2'ni ko'rdik. Endi Nexia 1'ga o'tamiz. Yana Nexia 2 bor, yana bir bor qissasi aralash. Nexia 1 Soul Tramble Lux faqat naqd pulga sotiladi. Mashinaning holati yaxshi. Kraskasi 75% qilingan deb aytilyapti. Kaltagi yo'q. 100 talik temir metan gazlari bor deb aytilyapti. Yurgan 350 ming kilometr yurgan. 75% uzili tizilib shuna qilinganiga kraska bo'lgan ekan, kalta emas ekan. Narxi 3500 dollar ekan. Aytib o'tilgandek, Nexi 2 Sonsiga o'tdik mana. Nexi 2 Sons 2-chi pozitsiya, yili 2009-yil, 194 ming kilometr yurgan, kraska tozasidan ko'rsatib o'tamiz. Yoqilg'isi benzin. Xo'p, Toshkent shahrining mashinasi, motor xadoy, polchi yo'qligi hech qanaqa rasxot qilinmaydi, faqat rasxoti shu benzinga deb o'tilyapti. Qolgan rasxot yo'q ekan. Narxi 5000 dollar narx etilyapti. Egalari nomerlari mana doimgidek burchakda, shuni ko'rishlar mumkin. Chap tomonda ekranda chiqib turibdi, telefon qilib olasizlar. Nexi 2ni oqdan so'raganlarga Nexi 2 ko'rsatib o'tamiz. Magic Carp butilari bor, magnitofonlari bor, Pioneer deb o'tilyapti, kolonkalari Kenwood ekan. Video registrator bor ekan, Saka diskka qo'yilgan ekan. Xullas, hamma joyi mashinaga rasxot qilmaydigan holatga keltirilib qo'yilgan ekan. Mashina yaxshi qarab minilgan, real oddiyga telefon qilsin, faqat naqd pulga sotiladi deb aytilyapti. 2010 379 ming kilometr yurgan, narxi 5500, benzinda Namangan shahrining mashinasi. Xo'p, Nexia'larni mana yakunlab, Lacetti'larga o'tdik, Cobalt'larga o'tamiz. Ko'rib o'tirsizlar, pul topadilar ham hammasidan bor. Lacetti holati a'lo darajada deb aytilyapti. Mashina yaxshi, rasxoti yo'q, kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Motor xadovoy
peçet deb o'tilyapti. Kamchiligi yo'q, xohlagan hujjatingizni qilib beramiz. Gazi bor, metani bor deb iltimos soat 22:00 dan keyin O'zbekiston vaqtiga qaragan holatda telefon qilmasligini so'rab qolamiz deb o'tilyapti egalari tomonidan. Gazlari ustalik temir metallari bor ekan. Mashinaning narxi 2009 315 ming kilometr yurgan 6700 dollar ekan narxi. Mashinani sotib olish istagida bo'lganlar 99lik 533 13 38 nomerlarga bog'lanasizlar faqat O'zbekiston vaqtiga qaragan holatda. Xo'p, davom etamiz. Yana Lacetti'lardan ko'rsatishda yili 2011-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi bor, suyagi butun deb aytiladi. Yurgani shu aniq emas ekan, yurganini yozishmagan. Metallari bor ekan 100 talik. Mashinaga rasvoti yo'q, yaxshi holatda deb aytiladi egalaridan kelgan ma'lumotlarda. Obunachimiz o'zimiz obunachimiz jo'natishgan, o'zlari hozirgi paytda Rossiyada ekanlar, akalari nomerini ham berishgan, O'zbekiston nomerini ham berishgan va o'zini Rossiya nomerini ham bergan, Telegram orqali ham bog'lanmoqchilar. Mashinaning narxi 6000 dollar kami bor deb aytilyapti. Desa keyingi mashinalarga o'tamiz. Cobalt, ya'ni kim Cobalt 2014-yilda ishlab chiqarilgan 148 ming kilometr yurgan gazlari bilan Andijon shahrining mashinasini ko'rsatib o'tamiz. Mashina yaxshi holatda, umuman rasvot qilmaydi, maza qilib miniladi deb o'tilyapti. 2014 148 ming km yurgan, narxi 7300 dollar. Qaytarib o'taman, gazlari bilan sotiladigan. Spark kutib turgan obunachilarimizga Sparklardan havola etamiz. Spark 2-chi pozitsiya, yili 2011-yilda ishlab chiqarilgan Namangan shahrining mashinasi, 314 ming km yurgan, kraskasi bor, et betida narxlarini kelishtiramiz deb o'tilyapti. Benzinda Namangan shahrining mashinasi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, saka diskalar qo'yib qo'yilgan. Mashinaning narxi 4800 dollar ekan, kami bor ekan. Xo'p, sotib olish istagida bo'lganlar 99lik 649 12 15 nomerlarga bog'lanasiz. İkinci Sparkımız yili 2013, 142 000 km yürüyen, bana tablolarda kursatıp olgen. Gaz, Andijon şehrinin maşinası, 4 tala balonu yenge, polisçe kolu kılıngan. Motor hadoylar yakşı da bu yaptı, yili 2013. Narxı 5500 dolar, kamı bor, kelişemiz de bu yaptı, onun için 90'lik 220, 41 77 numaralarına bağlanışınız ki var. Forza so'ragan obunachilarimizga Forza'lardan ko'rsatishda davom etamiz. Yili 2013-14, rangi oq, holati a'lo, lyuks airbaglari bor, konditsionerlari hamma yog'i bordan. Sidna bagrev, rullar gidrolika, magnitofonlar, kolonkalari hamma yog'i bordan ko'rsatib o'tamiz. Yili 2013-14. Benzinda lekin Andijon shahrining mashinasi, narxi 5400 dollar ekan. Sotib olish istagida bo'lganlar doimgidek ekraningizda aloqa telefon nomerlari. Murovay so'ragan obunachilarimizga murovaylardan ko'rsatib o'tamiz. Yili yangi, murovaylar hammasi yangi. Qo'qon shahridan sotilyapti. Xolagan rangingizni xolagan turdan topib berishadi. Maksimal tezligi soatiga 50 km. Bitta zaryadga qo'yilganda 60 km atrofida yuradi ekan. Yukni 600 kilogacha yuk oladi ekan. O'rindiqlar odam soni o'tiradigan soni 4 tagacha ekan. Oldi orqaga yuradi, bord orqaga to'kiladi o'zi deb o'tilyapti. 3 talik tezlik mavjud deb o'tilyapti. Shu akkumulyator yilini nimasi, rasvot misol ham yo'g'ini aytib o'tdim. Garantiya akkumulyatorlarga 4 yilgacha garantiya beriladi ekan. Narxi 1700 dollardan ekan. Telefon qilishlaringiz mumkin mana bu ekrandagi nomerlarga. Xolagan turingizdan, xolagan fasondan, xolagan rangidan topib berishadi. Volga so'ragan obunachilarimizga furgon ko'rsatib o'tamiz. Yuk xonasining razmeri 220 ga 173 3 tomonlama ochiladi deb o'tilyapti. Kaklabo ekan. Yig'ban tent qo'ysa ham bo'ladi deb o'tilyapti. Kraskasi radnoy oldi, orqalariga bir qator kraska sepilgan ekan. Motorlar yaxshi holatda o'tilyapti. Chayka mos, hadoylar zo'r, hujjatlarda muammo yo'q deb o'tilyapti. 100 talik temir metan qo'yilgan. Mashina Namanganda ekan, narxi 4000 dollar ekan, kamketiga bor ekan. Gazlari bor aytib o'tilgandek. Kimga ma'qul kelsa, bog'lanishingiz mumkin ekanlarga, mashina yaxshi holatda deb o'tilyapti. Davom etamiz, hurmatli obunachilar. 1980-yilda ishlab chiqarilgan, mana bu ko'rib turgan 2106 sotilar ekan, 100 000 km atrofida yurgan, gazlari bor. Mashina yaxshi holatda deb o'tilyapti. Faqat minadigan odam bo'lsa bo'ldi, mashinaga rasvot qilmay miniladi deb o'tilyapti. Narxi 1400 dollar ekan.
va sotib olish istagida bo'lganlar 90lik kodi bilan 202 23 88 nomerga bog'lanishingiz mumkin ekan. Qaytarib o'taman, Andijon shahrining mashinasi. Hurmatli obunachilar, shuning bilan ham videoligimizni yakunlaymiz. Videolarimiz albatta sizga yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysiz degan umiddaman. Kimda takliflar istaklari bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga qoldiring. Va Telegram orqali ham mana ekraningizda nomerlarga javob beraman. Eng asosiy kommentariyaga yozilsa, kommentariyani ko'plab javoblar va kommentariyani ko'plab o'qiladi. Kerakli mavzularga, kerakli takliflarga javob beriladi. Xo'p, shuning bilan hurmatli uncha videomizga like va kanalga obuna bo'lish so'raldi. Faqat sizlardan shu like bosib kanalga obuna bo'lib, o'z fikringizni kommentariyaga qoldiring. Keyingi videolarda sizlar bilan g'oyibona uchrashguncha o'zingizni ehtiyot qiling.